Shu kunlarda ko'pchilikning e'tiborini tortgan masalalardan biri Toshkentda metro, avtobus va yo'nalishli taksi yo'lovchilari yurgan masofasiga qarab pul to'lashidir. Albatta, bu borada fikrlar xilma-xil. Ta'kidlash kerakki, bu hali loyiha, ushbu tizim joriy etilishidan avval har tomonlama o'rganiladi va shundan so'nggina maqbul qaror qabul qilinadi. Muxbirimiz Silobar Mirsoatova mazkur mavzu bo'yicha mas'ullardan ma'lumot oldi va o'z navbatida yurtdoshlarimiz fikrlari bilan qiziqdi. Mutaxassislar ma'lumotiga ko'ra, masofaga qarab to'lovni amalga oshirish differensial, ya'ni qayishuvchan tarif to'lovlari bo'yicha joriy etiladi. Hozirgi kunda Toshkent shahridagi barcha jamoat transportlari 3 ta turga bo'linishi rejalashtirilmoqda, ya'ni magistral yo'nalishlar bu 20 kilometrdan yuqori bo'lgan masofali avtobus va yo'nalishli taksi yo'nalishlari va bog'lovchi yo'nalishlar bu 15 kilometrdan masofasi oshmagan bo'lgan yo'lovchilar bu bir mavzeni ikkinchi mavze bilan ya'ni bir tumanni ikkinchi tuman bilan bog'lovchi yo'nalishlar sifatida harakatlanadi. Uchinchi yo'nalishlarimiz esa mavzelarni ichida harakatlanuvchi ya'ni magistral yo'nalishlarga yetkazib berish vazifalarini bajaradi. Yo'lovchilardan bir transportdan ikkinchi transportga o'tishda to'lov bo'yicha muammolar yuzaga kelayotganligi sababli ushbu qayishuvchan to'lov tizimini joriy etishimiz ularga ham qulaylik yaratadi. Ya'ni biz ularga transportdan transportga o'tishda qulay sharoit yaratib berishimiz ko'zda tutilgan. Biz maqbullashtirish jarayonida hech qaysi hudud transportsiz, jamoat transportsiz qolib ketmaydi. Har bitta hududdan jamoat transporti harakatlanadi. Ma'lum bir interval asosida bu yo'lovchi oqimiga qarab ko'rib chiqiladi. Ma'lumotlarga ko'ra, Toshkent shahar jamoat transportida qariyb 480 mingga yaqin yo'lovchi tashiladi. Bu shahar aholisining har 10 tadan bittasi jamoat transportidan foydalanadi degani. Shular inobatga olinsa, ushbu tizimdan kutilayotgan natija qanday? Bunda maksimal to'lov qobiliyati 1400 so'm, ya'ni bir nuqtadan ikkinchi nuqtagacha. Ikkinchisida esa bu yetkazib beruvchi bog'lovchi yo'nalishlar o'z navbatida bu 15 kilometrgacha bo'lgan yo'nalishlar, 12 metrlik avtobus yo'nalishlari bunda hozirgi kunda taklif etilayotgan to'liq yo'lkira haqqi 1000 so'mga taklif etilmoqda. Bundan tashqari yetkazib beruvchi yo'nalishlar bu aholi massivlaridan yaqin bo'lgan metro stansiyalari va shoh bekatlarigacha bo'lgan yo'nalishlar uzunligi 7 kilometr bo'lib, to'lov qiymati 700 so'm etib taklif etilmoqda. Asosda ta'kidlab o'tish joizki, aholimiz bir manzildan ikkinchi manzilga bir transportda foydalanishda u magistral bo'lsin yoki bog'lovchi yoki yetkazib beruvchi bo'lsin ana shu taklif etilayotgan yo'nalishlar tizimidagi bir belgilangan mablag'larni amalga oshiradi. Ya'ni bunda har bir oraliq bekat uchun to'lovlar nazarda tutilmagan. Bundan tashqari, oldingi kunda 2 yoki 3 transfer manziliga yetib borish uchun belgilangan hozirgi kundagi 2800 so'm to'lov amalga oshirilayotgan bo'lsa, mazkur tizim orqali o'z navbatida sezilarli darajada bu to'lovlar pasayishi rejalashtirilgan.